yana bir odamın kayfiyatını buzadigan bizda holat bor. Bu ko'proq odamlarimiz o'ziga ham ta'sir qilsin. Men masalan kimdir bunda ayblashim qiyin. Marhamat, shu rolikka beraylik, ikkinchisi, uchinchi rolikimizni. How much? How much? $20? Yeah, some, some. Some, 20 some? Yeah. Okay, how much money? How much? $5 normal. $5? Yeah. Normal? $5. How much soon? $5, $5. No. How much money? $1. $1. $1. $1. What's the guy's things? No, $5 it's very expensive to Oromo, okay? Not expensive, Uzbekistan. Etna. Uzbekistan ga kelayotgan turistlarni qanaqa qilib kutib olishganligi to'g'risida rolik tayyorlayapmiz. Xo'p, ukam aeroportda unaqa yurmaymiz. Don, to'g'ri, shaharda olmaymiz. Shaharda 5-10 ming olib ko'proq ham yig'adi bizadan ko'p. Yo, bilaman, lekin lekin sayyohlarga ma'lumki bunaqa qimmat narx edi. Shaharda almashtirsa 20 ming, 25 ming bersin. Sayyohlarga ular davlatida qimmat yuradi ular. Baraka toping. Xo'p, lekin biz O'zbekistonga kelayotgan har bir sayyohni yaxshi muomalada, yaxshi narxda yomon gapirmadik. Yo'q, siz yomon gapirmadingiz, lekin qimmat narx aytdingiz-da. Chunki biz shaharda olmaymiz, orqaga bo'sh kelamiz. Ha. Grand Hotel. Russian Hotel. How much? 10,000 so? No. Mana muhtaram ishtirokchilar, biz bugun o'sha dunyo bo'ylab telekanal bilan birga qilyapmiz. Mana bu yerda rahbar ham o'tibdi, Zoir aka. Bu o'sha dunyo bo'ylab muxbiri o'sha arab kiyimida kiyinib, bugun taksistlar bilan gaplashyapti va ularni chet ellik deb o'ylab, arzimagan 5 kilometr masofaga eshitdinglar, $5 $10 deyapti va hayron qoldimki, bir bugun taksist O'zbekistonda o'sha kirishdagi ob-havosini belgilayapti. Gapini qarang, ularni davlatida qimmat deydi. Ularni davlatida qimmat, biz qimmat olishimiz kerak. Biz deydi yana maqtanadi orasida kibrlanib, yo'lda boshqa taksi olmaymiz, mijoz, faqat shu yerga ishlaymiz deydi. Ya'ni bu ham bir qanaqadir bu kechirasiz, uyushgan bir muttahamchilik. 5-10 ta odam kelib, shu taksini olib, shaharda boshqa klientni o'zimizni bir qora ko'z olishga uyalishadi. Chetellikning ikki barobar pulini oladi, stankada kuni bo'yi turib sigaret chekib turadi, hammasini yomonlaydi, hamma narsa yomon, faqat u yaxshi, faqat u to'g'ri. Va bugun shu taksichi mana shu tarzda ishlash kerak. Birinchidan, nimaga havo yo'llari shuni e'tibor berib, Ichki ishlar vazirligi bor. Shu narsani tartibga keltirmaysizlar. Bu bir. Ikkinchisidan, nimaga shu joyga biz qonuniy taksilarga kirish bir paytlar bo'lgan edi, lekin uni bitta taksi qilardi. Bitta taksi kompaniya, kimdir taksi kompaniyasi, mayli hozir aytmaymiz uni. U ham kirardi-da, shuni monopoliyasi edi. Bugun shu taksi kompaniyalar o'sha yerda tursin, bunaqa qalloblar turmasin. Kirganda O'zbekiston fuqarosi uchun ham tarif bitta bo'lishi kerak, chet el uchun ham. Bu Turkiyada ham shunaqa, Fransiyada ham shunaqa. Agar chet elliklar bilsaki, O'zbekistonga kelganda ularga boshqa tarif bo'lishini, ular bu yerga kelmaydi. Aziz aka, to'g'rimi? Chunki ular aytadi, nimaga ikki xil standart bor ekan deydi. Shu bo'yicha kim mana javob beradi, iltimos, mas'uliyatni olib. Xo'p, marhamat. Toshkent shahri hokimi o'rinbosari, marhamat. Alisher Tillayev. Keyin biz yana bugun taksi xususiy kompaniyasini taklif qilamiz, siz ham tayyor turing. Haqiqatan ko'tarilgan masala juda ham aktualli masala. Ko'pchiligimiz shunga amin bo'lganmizki, aeroportda chiqurishda bu taksistlar haqiqatan ovchida sayohatga tashlanadi, unga tashlanadi. Turistlarga tashlanadi. Uzoqdan turib, bu turist meniki, ikkinchisi meniki deb bular tashlanadi. Bu juda ham haqiqatan xunuk bir tartibsiz qilingan ish deb o'ylaymiz. Hozirgi kunda o'sha turizmni rivojlantirish qo'mitasi bilan birgalikda o'sha qarorda belgilangan ishlarni amalga oshirish uchun aeroport yonida bir ko'p qavatli avtostanka turargohini qurish masalasini ko'rib chiqyapmiz. Bundan tashqari qarorda aniq belgilangan turistlarga intizomli tarzda o'sha sifatini yuqori sifatli xizmat ko'rsatish maqsadida ko'pdan ko'p o'sha taksi xizmatini beruvchi mobil priloženiyalar, ya'ni dasturlar asosida shu taksi xizmatini yo'lga qo'yish belgilangan. Bu bo'yicha biz hozirgi kunda o'sha Islom Karimov nomidagi xalqaro aeroportga ham biz o'zimizdan zaprosimizdan jo'natdik. Birinchi o'chirda nima qilmoqchimiz? Birinchi o'chirda shu aeroportda infokioskani qo'ymoqchimiz. Ya'ni bir punkt bo'lsin-da, kelayotgan turist o'sha punktga murojaat qilgan holda taksini chaqira olasin. Ya'ni taksi xizmatini bitta yoki ikkita vakili bo'ladi. Oldindan o'sha aeroport
teritoriyasida xizmat qiladi. Bizlar avtostoyankaga o'sha taksilarni betartib kirgizmaymiz-da, kerak bo'lganda o'sha taksi xizmati telefon orqali yoki mobil prilojeniya orqali chaqiradi taksini, u taksi o'zi taksometr bo'lishi kerak, obligatorli qonun bo'yicha. Aniq rastenkalari bo'lishi kerak, bir xil aytganingizdek. O'sha taksi chaqirgan xizmat qilgandan keyin turistni tartibli ravishda olib ketish xizmatini o'z yo'lga qo'ymoqchimiz. Bu qanchada bo'ladi, Alisher aka? Hozir kunda o'sha biz agar joy ajratilsa, O'zbekiston havolari tomonidan aeroportda joy ajratilsa, bu masalani menimcha unaqa uzoq cho'zadigan masala emas, 1-2 oyda biz yo'lga qo'yish imkoniyati bor. Предварительно был проработан с хакимиатом города Ташкента и с госкомтуризмом. Значит, у нас есть там площадя, где мы на сегодняшний день можем предоставить, значит, места, где мы можем официально, значит, определить место стоянки такси, легальных такси, и, значит, проработать вопрос регулирования данного процесса. Вы знаете, там на привокзальной площади у нас разделены на 3 сектора. Это VIP, второй это для такси и третий это для частников. Поэтому второй сектор, который для таксистов сегодня предназначен, он будет специально отведен для специальных компаний, которые будут заниматься именно вот деятельностью, связанной с развозом пассажиров. Официальная деятельность, хочу отметить.